Bugungi ishimiz suv biznesi uchun Yakkabog' tumaniga Qarshi shahridan suv filtr chiqib ketyapti. Bu suv biznesi uchun ham plyus samoykaga qo'yiladigan soatiga 1 tonnalik bo'ladi. Undan tashqari 500 litrliklarimiz 2-3 xil variantlari. Undan tashqari ofis uchun, bog'chalar uchun, ishlab chiqarishlar uchun kichkina 200 litrliklarimiz ham bor. Suv filtr, unga kerak bo'ladigan ehtiyot qismlari hammasi bizda mavjud. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Suv filtriga aloqador hamma narsa mavjud. Bu soatiga 1 tonnalik filtrimiz bo'ladi. Bugungi 18-avgust kuni chiqib ketyapti. Manzilimiz Qarshi shahrida. Umida choyxonadan kirib kelish, Bozorstanka. Mana bu yerda Bozorstanka, Surxondaryostanka. Mana filtrimiz ko'rinishi. Bu 6 ta etapli filtrimiz, 7 ta etapli filtrimiz bor. Xohlasalar 8 etapli qilib berishimiz mumkin. Talabga qarab, o'sha suvni tarkibi qanaqa, o'shanga qarab imkon darajada filtr taklif qilamiz klientga.